Davlatimiz rahbari so'nggi paytda har bir tibbiyot muassasasi xorijiy mutaxassislar bilan hamkorlik qilishini, tajriba almashishini hamda xalqaro standartlar bilan davolash ishlarini yanada jadallashtirish bo'yicha qator vazifalarni ilgari surgandi. Shular inobatga olinib, Toshkent pediatriya tibbiyot institutiga qator rossiyalik mutaxassislar taklif etildi va hamkorlikda bolalarda uchraydigan yurak xastaliklari bo'yicha murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazilmoqda. Hozir shu haqda. Toshkent pediatriya tibbiyot instituti yurtimizda nufuzli tibbiyot muassasasi hisoblanadi. Birgina bolalar yurak kasalliklari bo'limida yiliga minglab bolalar shifo topadilar. Rossiyalik kardiojarrohlar va bolalar shifokorlari dastavval klinika faoliyati o'tkazilayotgan murakkab operatsiyalar va davolash usullari bilan tanishdi. Меня несколько удивил уровень подходов современных кардиохирургии. Meni jarayonlarga bo'lgan yondashuv hayron qoldirdi. Sharoit va davolash jarayonlari haqida fikrimiz ijobiy. Jarrohlik usullarimizning deyarli farqi yo'q. Ammo bizda bolalarda yurak kasalliklari aniqlansa, vaqt o'tkazmay ular tug'ilishi bilan operatsiya stoliga olinadi. Chunki kasallik qanchalik erta aniqlanib, davolash choralari vaqtida olib borilsa, uning asoratlari ham kam bo'ladi. Yiliga 700 dan oshiq jarrohlik amaliyotini bajaramiz. Ochuv yurakda, yurakni to'xtatgan holatdagi eng og'ir bolada, eng og'ir tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgan bolalarni 3 oylikdan boshlab 18 yoshgacha hamma bolalarni qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz yordam berishga. Tug'ma yurak nuqsonlari 1 yilda 6000 dan oshib tug'iladi. O'rtacha O'zbekiston statistikasi bo'yicha xalqimizda shunaqa fikr bor, hali yosh yoki vazni kamroq degan narsalar bor. Mana rossiyalik mutaxassisimiz ham aytib o'tdilar. Men o'zman Moskvada o'qib ishlaganman, 8 yil Bakulivada, hamma yoqda butun dunyoda 1 yoshgacha 90% tug'ma yurak nuqsonlari bilan og'irlangan bolalarni bartaraf qilish kerak. Vaqt o'tgan sari faqatgina asorati oshib boradi. Samarqandlik Muhammadamin 1 yoshu 8 oylik. Unda ham kuni kecha jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli o'tkazildi. Tug'ilganda bildik, uni yurak shovqinida bor ekan deb. Keyin tekshirtirganmizda shunaqa parok bor ekan deb aytishdi. Tur nuqsonli. Hozir yaxshi, ancha operatsiyadan muvaffaqiyatli o'tdi. Ishtahalari ham ochildi. Oldin ko'p terlardi, ishtahasi kam edi, harakatlari ham juda sekin edi. Hozir anaqa bo'lib o'zgarishi sekin-sekin sezilyapti-da. Xabarlarga ko'ra, rossiyalik shifokorlar yurtimizda joriy yilning 1-iyunigacha bo'ladilar. Ushbu vaqt mobaynida mehmonlar bilan hamkorlikda mahorat darslari, tug'ma yurak nuqsoni yo'nalishidagi murakkab jarrohlik amaliyotlari hamda turli seminar-treninglar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Lobar Mirsodova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.